25 may bu sana har bir insonning hayotida hayajonlarga boy bo'lgan kun sifatida bir umrga muhrlanib qolgan. Hech bir inson yo'qki, so'nggi qo'ng'iroq sadolari ostida qadrdon maktabi bilan yurakda sog'inch ila xayrlashmagan bo'lsa, o'quvchilik yillarini qumsamagan bo'lsa. Bugun ham yurtimizda barcha maktablarda so'nggi qo'ng'iroq chalindi. Shu jumladan Qarshi shahridagi 41-chi maktabda bu sana munosib nishonlandi. Joriy yilda maktabni 68 nafar o'g'il-qizlar tamomladi. Mazkur ilm dargohini tamomlayotgan o'quvchilardan 7 nafarining fan olimpiadasi g'olibi ekanligi, joriy tillar bo'yicha sertifikatni qo'lga kiritganligining o'ziyoq ertangi kunimiz iqtidorli yoshlar qo'lida ekanligini ko'rsatib turibdi. Dastlab maktab direktori tomonidan bitiruvchilarga prezident tabrigi o'qib eshittirildi. Qadrli maktab bitiruvchilari, avvalo barchangizni beg'ubor o'quvchilik yillaringizni ortda qoldirib, qadrdon maktabingiz, mehribon ustozlaringiz bilan xayrlashib, hayotingizning yangi, yanada mas'uliyatli bosqichiga qadam qo'yayotganingiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Maktabimizda 2020-2021 o'quv yilini yakunlab turibmiz. Shu munosabati bilan maktabimizda 4-9 va 11 sinflar o'quvchilari uchun so'nggi qo'ng'iroq tadbiri o'tkazildi. Mana hozirgina muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovichning bitiruvchi o'quvchilarimizga yo'llagan tabriklarga qo'yib eshittirildi. Bu tarixda birinchi marta bo'lishi muhtaram prezidentimizning bitiruvchilar uchun, bitiruvchilarga ularni oq yo'l tilab, ularga nasihatlar, o'g'itlar tilab aytgan murojaatlari, ularni tabriklari mana shu tarixda hozir birinchi marta bo'lyapti. Bu albatta bitiruvchilarimiz uchun juda ham katta motivatsiya bo'ldi. Yo'llangan tabrik o'quvchilarni qalbida yurtga muhabbat, vatanga sadoqat kabi tuyg'ularni jonlantirib, ertangi kunga bo'lgan ishonch hissini uyg'otdi. Davlat rahbarining ularga bo'lgan ishonchi va barcha orzulari amalga oshishi uchun yurtimizda keng imkoniyatlar yaratilayotganligi o'quvchilarni yana bir karra yuksaltirdi. Shuningdek, bu tadbirda O'zbekiston Yozuvchilar Uyushmasi a'zosi, faxriy jurnalist, 10 ziyod kitoblar muallifi Bo'ritosh Nosirovaning ishtiroki, yurtboshimiz tomonidan har bir ta'lim muassasalariga ijodkorlar biriktirilishi tashabbusining yorqin namunasi bo'ldi. Baxtli bolalik yillarini o'tkazdinglar. Mana shu kichkina jajjigina bog'bor maktabda chiroyli hayotlaringni, bolalik beg'ubor yillarini o'tkazdinglar. Bizni birinchi sinfimizdan bag'riga olgan ona maktabimizni bugun tark etyapmiz. Bugun qalbimizda to'g'risini aytsam, o'zgacha hayajon, o'zgacha tuyg'ular, buni so'z bilan ifodalashni to'g'risini aytsam, ilojisi umuman yo'q. Bu narsani faqatgina his qilish mumkin menimcha. Va bugun prezidentimizni birinchi bora biz 11 sinflarga murojaatlarini, tabriklarini eshitib, bizda o'zgacha g'urur, iftixor paydo bo'ldi. Chunki biz mana shu ona O'zbekistonimizning farzandi ekanligimizdan va mana shunday yurtboshimiz borligidan faxrga to'ldik desam, adashmayman. Tadbir davomida maktab o'quvchilari tomonidan tashkillashtirilgan bayram dasturi barchaga ko'tarinki kayfiyat baxsh etdi. Turli xil musiqiy chiqishlar tadbirni chinakamiga katta shodiyonaga aylantirdi. So'nggi qo'ng'iroq sadosi, uni tinglagan har bir o'quvchining qalbi jumbushga kelishi tayin. Shu kunni o'zidayoq qadrdon maktabga bo'lgan sog'inch hissi paydo bo'ladi. Bitiruvchilarning tuyg'ulariga hamohang holda ustozlar ham ko'ngildagi hayajonni yashirib o'tirmadi. 11 yil davomida farzandlaridek bo'lib qolgan qaldirg'ochlarga omad tilab, kelgusida ular bilan faxrlanib yurishni niyat qildilar. Biz kelajakda shu ishonchlarni oqlashga harakat qilamiz va chin dildan va'da berib qolamiz. Yurtimizni rivojlanishi uchun va kelajakda juda katta bizdan keyingi yoshlarga ham shunday imkoniyatlar yaratib berib, davlatimizni butun dunyoga mashhur qilishga va'da beramiz. Tadbir so'ngida o'quv yili davomida o'zining a'lo o'qishi, namunali xulqi va maktab madaniy ma'rifiy faoliyatida boshqalarga o'rnak bo'lgan o'quvchilarga faxriy yorliqlar topshirildi. Mukosa Sherpurat va Begoy